Xotin, shu bolang bir amir omad tug'ildi. Keyin shuni ismini Omad qo'yaylik. Omad aka, telefoning. Voy boshim, har kop to'yingga sani. Voy, sigaretam uyda qolibdi-yu. Hurmat aka, sigaret bering. Hozir. E, omad qolmabdi sigaret. E, shu tushlik bo'lsa ham bering, Hurmat aka. Bo'pti, o'zimnikidan beraman endi. Ne? Qolmabdi-yu. Hurmat aka do'kon ochganiga olib kelib qo'yadi. Nuqul kirsam madriz bo'lmaydi, boring. Yana kelasan hali do'konga. Adasi shkaf orqasiga sigaret tushib qolibdi. Omad, bu yoqqa. Mana buni ushlab tur, zavat qilib oling. E, Rustam, yana zavat bo'lmayapti mashina. Voy, ushlayapsanmi? Ha, e, boring kop to'ying nari o'ynalaring. Ay, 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 yuzsam, yuzsam, ko'tar, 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 yuzsam. Omad, shunaqa ham omadsiz bola bo'lasanmi? Yuzsam, tilni tishlab oldim. Bor, Hurmat aka do'kondan suv olib chiq. Og'zing chayib olasan. Hurmat aka, suv bevoying. Nima? Quymat? Hurmat, niyazdan uy deymi?